Duyulmagan uglevodorodlarni davom ettiramiz. Alkogenlar. Demak, alkogenlar alkinlar bilan sinflar aro izomerlar hisoblanadi. Sababi? Sababi juda oddiy. Umumiy formulasi bir xil. Umumiy formulasi bir xil. Umumiy formulasi bir xil, faqat tuzilishi bo'yicha farq qiladi. Nimasi bilan farq qiladi? Alkinlarda ikkita pi bog' bor edi. Faqat ikkita pi bog' ham aynan iki uglerodun orası değil. Alkadiyenlerde hem iki de pi bağı var. Fakat bu iki de kuş bağı görünüşü de. Uç bağı görünüşü demez. İki de kuş bağı görünüşü de. Demek iki de kuş bağı bölüşü için kamada uçta uglerod bölüşü gerek. Alkadiyenlerinin uç hıl turu mavcud. Birincisi. Demek ketme ket keledigen kuş bağlar. Kumulyatif alkogenler deyiladi bular. Bitta oddiy bog'dan keyin ikkinchi qo'sh bog' keladigan alkogenler. Bular konyugirlangan alkogenler deydi. Va ikkita qo'sh bog'ning orasida kamida ikkita oddiy bog' bo'lgan alkogenler bular ajratilgan alkogenler deb nomlanadi. Bizni qiziqtiradigani ko'proq konyugirlangan alkogenler, sababi ularda o'sha odatiy bo'lmagan bir hodisa hodisaga duch kelamiz. İkkita pi bog'i bir-biri bilan ta'sirlashadi. Buni sal keyinroq o'sha kimyo xossalarida tushuntiraman. Demak, tushunarli. Mana bunda o'zi bitta uglerodda turgandan keyin ta'sirlashsa, ta'sirlashmasa hech narsa o'zgarmaydi. Mana bu yerda masofa uzoq bo'lganligi uchun ikkita qo'shboq bir-biriga ta'sirini o'tkaza olmaydi. O'sha Butlerovni organik moddalarning tuzilish nazariyasining bir qismi bor edi. Atomlar o'zaro nafaqat atomlar, qaysidir bir funksional gruppalar ham o'zaro ta'sirlashishi mumkin. Xo'p, endi izomeriyasiga o'tadigan bo'lsak, birinchi vakili propadiyen deb nomlanadi. Mana alkenlarga o'xshab ketadi bular, faqat 2 barobar ko'proq qo'shboq tutgan uchun diyen deb nomlaymiz. Propadiyen deb nomlanadi. Bu yerda demak biz albatta qo'shboqni joylashgan joyini ko'rsatishimiz kerak, lekin propadiyen da bu shart emas. Chunki propadiyenda o'zi ikkita uglerod bog' bo'lishi mumkin, o'sha ikkita bog' qo'shboq shu ikkala uchala uglerodni orasiga taqsimlaydi. Demak, boshqachasi yo'q buni. Shuning uchun propadiyen 1-2 deyish shart emas. Shunchaki propadiyen desangiz tushunarli bo'ladi. Ikkinchi vakili endi butadiyen. Butadiyenni har xili bor. Birinchi butadiyen bu butadiyen 1-2 bu o'sha kumulyativ alkogenlarga mansub va demak, qo'shboqni joyini o'zgartiradigan bo'lsak, butadiyen bir uch bu konyugirlangan alkogenlarga mansub. Zanjirni demak, biz uchtagacha qisqartira olmaymiz. Agar uchtagacha qisqartirsam, ikkita qo'shboq bitta uglerodda bo'lib qoladi va bu uglerod radikal qo'shishimiz mumkin bo'lgan yagona uglerod. Tur valentli radikalsiz. Shuning uchun faqatgina ikkita izomeri bor. Demak, burada alkogenlarda qaysi qanaqa izomerlar bo'lishi mumkin ekan? Demak, zanjir izomeriyasi, holat izomeriyasi va fazoviy izomeriya ham mavjud geometrik. Bular sal keyinroq buni ham ko'ramiz. Demak, ikkinchi vakili ikki xil ko'rinishda bo'lishi mumkin ekan. Uchinchi vakili endi vodorodlarsiz yozaman ishimizni yengillashtirish uchun. Demak, pentadiyen 1-2 pentadiyen 1-3 pentadiyen 1-4 va zanjirni o'zgartirmasdan yana bitta yozsak bo'ladi. Pentadiyen 2-3 2-4 1-3ga aylanib qoladi. Demak, bu yerda holat izomeriyasi bo'yicha to'rt xil izomeriyasi bor. Endi biz o'sha zanjir ni o'zgartiramizda bitta radikalni yo ikkinchisiga yo uchinchisiga yozishimiz kerak. Shunda demak
Birinchisiga agar qo'shib qo'yadigan bo'lsam, ikkinchisiga endi qo'ya olmayman. Chunki uglerod turbalentli bo'lib qoldi. Men bu demak 2000 yil buta deyin 1-3 bunu izopren deb ham tarixiy nomenklaturada nomlaydi. İzopren bilan mana bu butadiyen 1-3 eng muhim vakillari desek bo'ladi. Chunki izopren bu tabiiy kauçukni monomeri hisoblanadi. Butadiyen 1-3 esa bu sun'iy kauçukni monomeri hisoblanadi. Demak yana o'zgartirsak bo'ladimi mana bu yerda bitta izomer yozsak bo'ladi yana bitta. Kumulyativga yozadigan bo'lsak mana bunaqasiga demak yozsak bo'lar ekan. Bu demak 3 metil bu yerda asosiy qo'shboq hisoblanadi. Nomerlash chap tarafdan boshlanadi chunki qo'shboqlar chap tarafga yaqin. Qo'shboq bittasi eng yaqin bo'lsa o'sha tarafdan o'zi nomlanadi. Bu ikkalasi ham chap tarafga yaqinroq turibdi. Bu 3 metil buta deyin 1-2 bo'ladi. 3 tagacha qisqartirib bo'lmaydi. Boshqa yo'li yo'q. Demak, mana 6 ta izomer ekan. Bularda alkenlarga o'xshab ikkinchi uglerodga etil yozsa bo'ladi. Mana bu keyingi agar yozmoqchi bo'lsangizlar, mana yozib ko'ringlar. Keyingi izomerni C6 H10 ni izomerlarni yozib ko'rsangiz agar, demak siz mana bunaqa aytaylik yozsangiz agar, bizda ikkinchi uglerodda etil bo'lishi mumkin. Qo'shboqlar albatta o'sha asosiy zanjirga kirishi shart. Demak, ko'rib turganingizdek, mana alkenlarga yo alkinlarga o'xshab bularda ikkinchisida etil bo'lishi mumkin. Faqat bitta holatda, qanday holatda? Qo'shboq birinchi uglerodda bo'lsa. Alkanlarda bu holat kuzatilmaydi. Bu endi gibridlanish ham qiziq bularda. Gibridlanishi mana alkenlar uchun umumiy formula yozsak bo'ladi, M bilan alkanlar uchun, sikloalkanlar uchun, lekin alkadienlarda unaqa emas. Sababi agar alkadien kumulyativ bo'ladigan bo'lsa, unda o'sha bitta ikkita qo'shboq saqlovchi uglerod bor-ku, u SP gibridlangan. Demak, alkadienlar tarkibida SP gibridlanish bo'lishi mumkin, faqat bitta uglerodda bo'lishi mumkin. U ham kumulyativ alkadienlarda. Kan yugirlangan bo'lsa, mana shu to'rttalasi ham demak SP2 gibridlangan bo'ladi. U farqi yo'q, birinchi uglerodmi, ikkinchi uglerod ketma-ket to'rtta turgan, konyugirlanganda to'rtta turgan uglerod, demak, SP2 gibridlangan bo'ladi. Ajratilgan alkadienlarda esa to'rtta uglerod bunda ham SP2 gibridlangan. Faqat ular alohida joylarda turadi. Ularning orasida SP3 gibridlangan uglerod bo'lishi mumkin. Endi oksidlanish darajasini bilasizlar, bu uglevodorodlar, hali biz kislorodli osillarga o'tganimiz yo'q. Demak, vodorod soni o'sha oksidlanish darajasiga teng, faqat ishora bor oksidlanish darajasida. Bular, demak, alkinlar bilan sinflararo izomer hisoblanganligi uchun molar massasini biz bir xil formula bilan topishimiz mumkin va yonish reaksiyasi ham o'zaro o'xshash bo'ladi. Endi olinish yo'llariga o'tadigan bo'lsak, alkadienlarning demak olinish yo'liga asosan mana butadienni olinish yo'llari bor. Izoprenni olish sal murakkabroq, uning metil radikali kiritish kerak. Izopren, poliizopren tabiatda uchraydi. Amerikada uchraydi. Bu Janubiy Amerikada gaucho daraxtida oqib turadi o'zi suyuqlik, shilimshiq modda bu kauchuk. Shuni trans izomeri Osiyoda ham uchrash mumkin. Sharqiy Osiyoda, demak Tailandda, Malayziya va davlatlarda uchrash mumkin. Shu uchun izopren asosan sintez qilinmaydi, lekin izoprenga bo'lgan ehtiyoj yetarli emas, yetarli bo'lmagan. Buni o'sha Sovet davrida Butler Lebedev demak butadienni sintez qilib, undan oltin gugurt qo'shib rezina olgan. O'zi bu alkadienlardan olinadigan polimerlar nima uchun kerak? Bularni tarkibida qo'shboq bor. Ikkita qo'shboq bor, polimerlangandan keyin bittasi qoladi. Qo'shbog'i bor polimer, oldingi darsda ham aytdim, u demak tez reaksiya kirishib ketadi, oksidlanadi, shu uchun
juda sifatli hisoblanmaydi. Lekin biz oltin gurt qo'shib o'sha qo'sh bog'larni yo'qotishimiz mumkin. Natijada rezina hosil bo'ladi. Bu vulkanlash hodisasi deyiladi. Ya u rezina asosan hozirgi kunda mashinalarni shinasini olishda ishlatiladi. Ular ham bilasizlar har xil sifatli bo'ladi. Demak, izoprenda metil borligi uchun o'sha polimerda zanjirda radikallar ko'paygani sari, radikal bo'lgani sari polimerni sifati ortadi. Mana polietilendan ko'ra polipropilen yaxshiroq, undan ko'ra polistirol yaxshiroq, polibutadiendan ko'ra poliizopren yaxshiroq, chunki uni metili bor. Xo'p, endi butadien shu uchun Lebedev sovet davrida, endi bizni o'sha sovet davrida, sovet davlatida uchramagan, kam uchragan kauchuk, shu uchun ehtiyoj juda katta bo'lgan rezinada hozir sal kamroq ishlatiladi rezina, lekin bilsangizlar oldinlari juda ko'p hamma narsada rezina ishlatiladi. Xo'p, o'shanda demak butadien olib, keyin undan sun'iy rezinani, o'sha sun'iy kauchukni olib, undan rezinani olgan. Lebedev reaksiyasi deyiladi bu nimadan olgan? Demak, spirtdan, etil spirtda, endi etil spirtini bilasizlar, glyukozani bijg'ishidan olish mumkin-da, glyukoza tabiatda juda ko'p bo'lishi mumkin. Bu kraxmaldan olish mumkin, sellulozadan olish mumkin. Demak, glyukozani. Demak, etil spirtidan bu katalitik reaksiya, katalizator, endi harorat, bosim ham bo'lishi mumkin, aniq esimda yo'q bosim. Demak, shunda, demak, bizda nima hosil bo'ladi? Butadien. Butadien plus 2 ta suv plus vodorod. Bu bir vaqtning o'zida degidratlanish, degidrogenlash hodisalari va dimerlanish desak ham bo'ladi hodisasi. Demak, vujudga keladi. Mana butadienni olish. Bu o'sha eng asosiy reaksiya hisoblanadi. Bundan tashqari bir nechta reaksiya yozsa bo'ladi, lekin bularning barchasi asosiy reaksiyalar emas. Minuslari bor o'ziga yarasha. Masalan, butandan butadien olish mumkin degidrogenlab. Faqat bu yerda butadiendan tashqari boshqa mahsulotlar ham hosil bo'ladi, ya'ni butadienning unumi juda past bo'lib qoladi. Butin hosil bo'lishi mumkin yoki butadien 1-2 hosil bo'lishi mumkin. Aynan butadien 1-3ni olish sal qiyinroq bo'lib qoladi yoki mana bunaqa virus reaksiyasi asosida demak bitta olinish yo'lini tavsiya qilish mumkin. Mana bu moddani nima deb nomlaymiz? Vinil xlorid. Vinil xloridga natriy ta'sir qiladigan bo'lsak, shunda mana demak butadienni olish mumkin. Faqat bu yerda ham muammo nimada? Vinil xlorid asosan o'sha atsitilenga H xlor ta'sir qilib olish mumkin. Atsitilenga H xlor ta'sir qilganimizda H xlor aynan 1 mol birikishi kerak. Orada bitta sistemada ancha molekula bor, juda ko'p. Ularni orasida demak 2 mol H xlor ham birikib qolishi mumkin. Biz bilamizki, virus reaksiyasida agar 2 xil alkil radikal galogenida kirishsa reaksiyaga har xil mahsulotlar o'z bo'lishi mumkin. Ya'ni buni ham o'zining minus taraflari bor. Mana bu reaksiyada uning juda 100% bo'lmasa ham qo'shimcha mahsulot hosil bo'lmaydi. Va buni ajratib olish ortib qolgan spirtdan, masalan yoki suvdan, vodoroddan juda oson. Shuning uchun mana shu reaksiyani demak Lebedev taklif qilgan. Bu faqat bitta reaksiya, Wurtz reaksiyasiga o'xshab o'zgarmaydi yoki Wagner reaksiyasiga o'xshab o'zgarmaydi. Lebedev reaksiyasi deganda aynan etanoldan butadienni olinishi tushunilishi kerak. Tushunarlimi? Endi kimyoviy xossalarga to'xtalamiz. Alkadienlar tuyinmagan uglevodorodlar bo'lganligi uchun albatta ularga birikish reaksiyasi va oksidlanish reaksiyalari hamda polimerlanish reaksiyalari xos. Faqat birikish reaksiyasida biz aytganimdek konyugirlangan alkadienlarni ko'ramiz. Konyugirlanganda mana ko'rib turganingizdek ikkita pi bog'i 4 ta uglerodning orasida hosil bo'lyapti-da va biz bilamizki, bu uglerod zanjiriga perpendikulyar joyda hosil bo'ladi, ya'ni tepada yo pastda bir-biriga nisbatan ular parallel joylashgan bo'ladi va juda masofasi yaqin bo'lganligi uchun
Bunlar bir-biriga ta'sir qiladi-da, qo'shiladi. Tekshiruv o'tkazilganda mana shu uglerod orasidagi bog' uzunligi yoki bromli suvni rangsizlantirishi bunaqa reaksiyalar o'rganilganda ma'lum bo'ldiki, demak, nafaqat 1, 2 va 3, 4 orasida qo'shbog' bor. 2 bilan 3ning ham orasida qo'shbog' bor ekan degan xulosa keldi. Bundan qilinadigan xulosa shuki, demak, o'sha 2 ta pi bog'i mana bu 4 ta uglerodning orasiga teng taqsimlanadi. Bog' uzunligi bo'yicha solishtiradigan bo'lsak, biz bilamizki, karralik ortgan sari bog' uzunligi qanday o'zgaradi? Kamayadi, to'g'rimi? Mana bu yerdagi, demak, buni butadiyin bir uch qilib tasavvur qiladigan bo'lsak, mana bu bog' alkenlarning o'sha qo'shbog' tutuvchi uglerodlar orasidagi bog' uzunligiga teng bo'lishi kerak. To'g'rimi? Chunki bu ham qo'shbog', alkenlardan qo'shbog'. Ama mana bu bog' alkanlardagi uglerod orasidagi bog'ga teng bo'lishi kerak. Buni tekshirib, o'lchab ko'rilganda mana bu bog', demak, alkenlardagi qo'shbog'dan ko'ra sal uzunroq, mana bu bog' esa alkanlardagi o'sha sigma bog'idan ko'ra kaltaroq chiqqan. Kichikroq chiqqan. Bu nimani ko'rsatadi bizga? Demak, mana bu bog', mana qo'shilishi natijasida, u 2 ta pi bog'ni qo'shilishi natijasida mana bu bog', demak, sal uzayadi-da, bu bog' sal kichrayadi. Tushunarlimi? Shuning uchun butadiyen bilan yoki boshqa bir konyugirlangan alkadiyen bilan 2 xil birikish boradi. Mana shunga biz birinchi xossasi birikish desak, mana shunga biz vodorod ta'sir qiladigan bo'lsak, bir mol vodorod ta'sir qiladigan bo'lsak, bizda 2 xil mahsulot hosil bo'lar ekan. Aslini olganda bir xil mahsulot hosil bo'lishi kerak. Qarang, bir mol vodorod yo bunisini buzishi kerak. To'g'rimi? Agar mabodo buni buzsa, keyin hosil bo'lgan mahsulotni nomerlashda biz o'ng tarafdan boshlaymiz. Buten 1 chiqishi kerak. Mabodo bunisini buzsa, nomerlash chap tarafdan boshlanadi va yana buten 1 chiqishi kerak. Lekin bir mol vodorod bir mol butadiyen bilan kirishganda bizda, demak, CH2 CH CH2 CH3 buten 1 va bundan tashqari CH3 CH CH CH3 buten 2 hosil bo'lar ekan. Endi siz savol berishingiz mumkin. Qanday qilib buten 2 hosil bo'ladi? Qo'shboq 1 bilan 2 ning orasida turibdi va 3 bilan 4 ning orasida turibdi. Bunisi uzilsa ham buten 1, bunisi uzilsa ham baribir buten 1 chiqishi kerak. Mana bu reaksiya ham, demak, ko'rsatib turibdiki, 2 bilan 3-chi uglerodning ham orasida xuddiki qo'shboq bor. Demak, bir ikki reaksiyasiga kelganda ikkala pi bog' ham uzilishi mumkin. Va agar mabodo vodorod yoki galogen birinchi va to'rtinchisiga birikadigan bo'lsa, unda qo'shboq majburan 2 bilan 3ning orasida aniq bir qo'shboq hosil bo'ladi. Tushunarlimi? Mana bu birikish 1 4 birikish deyiladi. Chunki birinchisi va to'rtinchisiga birikadi. Bu birikish 1 2 birikish deyiladi. Tushunarlimi? Endi bu yerda butadiyen emas, aytaylik geksadiyen olyapmiz. Masalan, geksadiyen 2 tur olyapmiz. Aytishingiz mumkin, geksadiyen 2 turda qo'shboq birinchisida emas-ku, yo to'rtinchisida emas-ku, yo uchinchisida emas-ku. Farqi yo'q. Mana bu yerda siz radikal qo'shishingiz mumkin. Biz radikal qo'shadigan bo'lsak, mana bu yoqqa o'sha birikish reaksiyalarida 4 ta pi bog'lari bor 4 ta uglerodni biz alohida qarashimiz kerak. Mana shunda yo bu tarafdan yo bu tarafdan qaysidir biri birinchi, 2, 3, 4 bo'lib hisoblanadi. 1 4 1 2 deganda, demak, birinchisi va to'rtinchisiga birikadi. Ular o'sha o'z zanjirida birinchi va to'rtinchi bo'lmasligi mumkin. 1 2 1 2 da yo chap tarafdan yo o'ng tarafdan faqat bitta o'sha qo'shboqqa birikadi. Agar mana bu hosil bo'lgan mahsulotlarga biz yana bir mol vodorod qo'shadigan bo'lsak, endi buni tushunib bo'ldingizlarki, ikkalasidan bir xil mahsulot chiqadi. Bu butan. Bu butan.
Çünkü bunisiga birikadimi vodorod, bunisiga birikadimi baribir butan hosil bo'ladi. Demak, oraliq mahsulotda o'sha farq qilishi mumkin. Endi buni bromni bir kishida ham ko'rish mumkin. Plus bir mol brom biriktiradigan bo'lsak, butadienga 1-2 1 kishi, 1-4 1 kishi. Shunda CH2 CH CH brom CH2 brom va bunda CH2 brom CH CH CH2 brom. Mana 3-4 dibrom buten 1 yoki 1-4 dibrom buten 2 hosil bo'lishi mumkin. Lekin biz agar unisiga ham bunisiga ham bir mol brom yana qo'shadigan bo'lsak, shunda demak bizda tetrabrom butan hosil bo'ladi. Tushunarlimi? Tetrabrom butan hosil bo'ladi. 1-2 bir kishi bilan 1-4 bir kishini farqi tushunarlimi sizlarga? Geometrik izomeriya bo'lishi mumkin dedik ularda. Geometrik izomeriya bo'lganda ham sal boshqacharoq bo'ladi bularda. Mana keling pentadienni olamiz. Pentadien 1-3. Mana shunda bormi, yo'qmi geometrik izomeriya? Demak, bu yerda geometrik izomeriya har bitta qo'shboq hisobiga bo'lishi mumkin. Birinchi qo'shboqning hisobiga yo'q. Chunki birinchi uglerodda turgan bo'lsa, bunda bilamizki, geometrik izomeriya mana bu qo'shboqning hisobiga bo'lishi mumkin. Ya'ni CH2 CH CH H qo'shboqni yozadigan bo'lsak, CH CH3 deydigan bo'lsak, endi bu mana ko'rinib turibdiki, sis izomeri hisoblanadi. Yoki harf bilan belgilaydigan bo'lsak Z deymiz. Z pentadien 1-3 deb nomlaymiz. Lekin shunaqasi ham bo'lishi mumkin ekanki, mana CH3 masalan, CH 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 CH3. Mana bu geksadien 2 tur. Bunda endi qarang. Birinchi qo'shboqning ham hisobiga, ikkinchi qo'shboqning ham hisobiga bo'lishi mumkin geometrik izomeriya. CH3 demak bundan pastga tushamiz. CH vodorodini yozib olamiz. Tak, CH yetdik. CH demak bu yerda ham qarang, qo'shboq bunda bitta vodorod va bunda bitta vodorod, bunda bitta metil. Mana bunaqa qilib yozsak, to'g'rimi? Ikkita qo'shboq bo'lgandan keyin ikkita bo'ladi. Demak, birinchi qo'shboq uchun mana bu demak kattaroq radikal, bu kattaroq radikal hisoblanadi. Demak birinchisida biz nima deymiz? Z deymiz. Z ikkinchi qo'shboq uchun bu kattaroq radikal va bu kattaroq. Ular ham bir tomonda turgan ekan. Bu Z Z shunda geksadien 2 tur deymiz. Buni qarang. Buni Z yesi bor. Biz metilni tepaga ko'taradigan bo'lsak, to'g'rimi? Z yesi ham bor. Endi yozib ko'rishlaringiz kerak. Buni Y masalan Z bilan Y yesi bir-biridan farq qiladimi, yo'qmi? Mana keling Y yeni yozib ko'ramiz. CH3 CH CH. Demak, CH bo'lsa Y bo'lishi uchun endi u teskari tomonda bo'lishi kerak. CH3 pastda bo'lib qoladi. CH3 H mana. Mana buni qarang, bu kattaroq radikal hisoblanadi, bu kattaroq radikal. Endiga kelgan va bu ikkinchisi uchun bu kattaroq radikal, bu ham kattaroq radikal, bu ham endiga kelgan. Demak, bu yerda metilga qarama-qarshi tomonda turibdi. Bu endi bizda metilga qana, bu har xil bo'lib qoldi mana. Ko'rasizmi? Bu metil bilan bir tomonda turibdi mana bu. Bu metil bilan demak qarama-qarshi tomonda. Umuman olganda bularda 4 xil bo'lishi mumkin ekan. Agar ikkita qo'shboq bo'ladigan bo'lsa, Z Z Z Y Y Z Y Y. Endi ba'zi joyda agar bir-birini takrorlamasa buni ko'rish kerak. Bir ikkita misolda.
Juda bu simetrik molekula bo'lgani uchun men o'yladim takrorlash mumkin deb. Agar masalan aytaylik nosimetrik molekula bo'ladigan bo'lsa, unda aniq to'rt xil o'sha izomerasi bo'lishi mumkin, geometrik izomerasi. Endi biz o'sha tabiiy kauchukni monomeriga to'xtaladigan bo'lsak, izoprenga. İzoprenni hozir yozib ko'rsataman sizlarga. CH2, CH3, CH2. Endi aytingchi, izoprenda geometrik izomeriya bormi, yo'qmi? İzoprenda geometrik izomeriya bormi, yo'qmi? İzoprenni izoprenda yo'q. A unda nimaga men cis poliizopren, trans poliizopren deyapman? Ha, mana bu to'g'ri gap. Demak, izoprenni o'zida yo'q, lekin polimerida bor. Nimaga? E'tibor beramiz. Polimerlanganda, bu yerda endi 1-4 polimerlanish boradigan bo'lsa, qo'shbog'ning joyi o'zgaradi. To'g'rimi? Bitta qo'shbog' bo'lib qoladi. Mana bu poliizopren. Poliizopren. Keling, shuni bir nechtasini yozaman. CH2, C CH3 qo'shboq. Demak, CH CH2 bu bitta monomer. Ikkinchi monomer CH2 C CH3 C CH2 H va uchinchi monomer CH2 C CH3 C CH2 H. Xo'p, bu sismi transmi? Mix mi? Qarang, mana bu degani nima? Polimer davom etyapti degani. U yerda juda ko'p uglerod bor. Demak, bu demak metildan ko'ra kattaroq. Ammo bu qismi bu ham mana qarang davom etyapti. Kattaroq. Birinchi monomer uchun bu siz. Ikkinchi monomer uchun ham xuddi shunday siz. Uchinchi monomer uchun ham xuddi shunday. Demak, agar xuddi shunaqa davom etadigan bo'lsa zanjir, bu siz izomer hisoblanadi. To'g'rimi? Bu tabiiy kauchuk. Sis izomeri, poliizoprenni ikki xili bor. Sis bilan trans. Endi shuni transini yozishga harakat qilamiz. Masalan, CH2, C, CH3, C, H, CH2, CH2, C, C. Demak, H bo'ladigan bo'lsa trans bo'lishi kerak. CH3, CH2, birda vodorod. Bunda CH2, C, CH3, C, CH2, H. Mana, bunda qarang, qanday davom etyapti? Bitta pastdan, bitta tepadan. Bitta pastdan, bitta tepadan bog'lanadi. Mana bu katta radikal. Bu uchun katta radikal. Bu uchun davom etadi-ku, hammasini birga olishimiz kerak. Bu narsaga katta radikal. Xo'p, bu uchun katta radikal. Bu uchun mana katta radikallar ko'rasizlar. Har xil tarafdan joylashgani uchun bu birinchisi siz poliizopren edi. A bu trans poliizopren. İzopren. Demak, siz poliizopren bu tabiiy kauchukni monomeri, transi gutta percha deb nomlanadi. Gutta percha. Bu o'sha Osiyoda uchraydigani, bu o'sha Janubiy Amerikada uchraydigan. Tushunarlimi? Demak, monomerni o'zida yo'q ekan, lekin polimerida bor ekan. Bu rezina qanday olinadi? Bu kauchukni o'zi suyuq modda, ha? Suyuq, shilimshiq modda bunaqa. Endi qattiq hisoblansa ham holati suyuqqa o'xshab ketadi. Ya'ni lekin rezina bilamizki, bu qattiq modda, to'g'rimi? Ko'rib turganingizdek, mana bitta polimer chizig'i ketadigan bo'lsa, biz ko'p olamiz-ku, bir mol aytaylik oladigan bo'lsak, u yerda 6.02 23 ta molekula bor. Mana bu mana polimerlar, uzun-uzun chiziqlar. Shularni ko'rib turganingizdek, hammasida qaysidir joylarda qo'shbog'lari bor, ha? Qo'shbog'lari bor mana. Va bundan tashqari yana nima bor? Metil bor. Bu qaysidir joylarda metil bor. Har bitta monomerga bitta metil mos keladi. Mayli, metil bizni qiziqtirmaydi.
bu metil shunchaki sifatini yaxshilaydi, elastiklik beradi. Butlerov, Lebedev olgan sun'iy kauchuk nimadan? Rezinadan ko'ra bu yaxshiroq. Lekin bu ham juda yaxshi sifatga ega. Shu mashinalarni shinasini olishda ishlatiladi. Xo'p, biz oltin gugurt qo'shamiz, oltin gugurt. Oltin gugurt qo'shilganda bu holat vulkanlanish, vulkanizatsiya hodisasi deyiladi. Shunda nima qiladi oltin gugurt? Mana bu qo'sh bog'larni uzadida bir-biriga bog'laydi mana bularni. Demak, bir-biriga bog'lab chiqadi. Liniyalarni bir-biriga bog'lab chiqadi oltin gugurt. Natijada bular, bu bilsangizlar, oqsilni strukturalari bor-ku, birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi. Shuni mana ikkilamchisi va uchlamchisi nima hisobiga olsa bo'ladi? Disulfid bog'i qanday u disulfid bog'i? Mana ba'zi bir aminokislotalarda SH bor-a. Nima? Metiyaninda bor-a. Masalan, mana bu uzilib, oltin gurtlar o'zaro bog'lansa, mana disulfid bog'i masalan, yoki poliefir bog'i faqat mana u kitobda kam yozilgan poliefir, disulfid, vodorod bog'ini hisobga olsa bo'ladi. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek xuddi shunaqa narsa, faqat oltin gugurtning 32 foizigacha oltin gugurt massa bo'yicha bo'lishi mumkin ekan. Bundan oshsa agar уже qattiq bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Ebonit deyiladi 42 32 foizgacha. Demak, mana bu oltin gugurt o'sha mana kiyim tikkanda ham nimadan tikiladi kiyim? İptanmi? İpni mana bir nechta ketgan iplar bo'lsa, shularni bir-biriga bog'layapti. Mana gilam masalan to'qishgan oldinlari ipni qo'yib olib, keyin bunaqasiga ip o'tkazib bir-biriga bog'lashgan. Oltin gugurtdan xuddi shunday, demak, o'sha chiziqlarni bir-biri bilan bog'layapti. Natijada bu bitta chiziqsimon molekula emas, bu setkaga o'xshagan, to'rga o'xshagan, demak, molekula hosil bo'lyapti-da, u o'sha elastiklikni mana bu metillari bo'lsa elastikligi ko'proq bo'ladi, sifati yaxshiroq bo'ladi. Endi alkadienlarni yonish reaksiyasi o'sha alkinlarni yonish reaksiyasi bilan bir xil ikki sinflar aro izomer hisoblanadi.